kitabımız Tabrik Üçün Söz Tuman Hakimi Bobur Bahadirovichga. Merhaba. Qishloq xo'jalik xodimlari, tadbir qatnashchilari, mana shunday kunga yetkazganiga Alloh yaratgan ezgu shukr bo'lsin. O'zidan oshib xalqimizga berib, undan tashqari qo'lida 10-ta, 20-ta, 50-ta, 100-ta gacha odamni ishlatayotgan mana shunday sizlar fuqarolarimiz, fermerlarimiz, hurmatli qishloq xo'jalik xodimlari o'tiribsizlar. Mana shu keyingi yilda pilla bo'ladimi, paxta, g'alla, hamma yo'nalishda sizlar o'zingizlarni ko'rsatib, endi ochig'i marra juda baland olingan, hammamiz yaxshi bilamiz. 50 sentlerdan paxta, 100 sentlerdan g'alla degan marrani olganmiz. Avvalo hammalarni topganinglarga baraka bersin. Va hammalarga bugungi bayram muborak bo'lsin. Xudo xolasi yaxshi niyat qilamiz, keyingi yillarda ham bundan ham katta natijalar bilan, bundan ham katta bir sovg'alar bilan tabriklash hammamizga nasib qilsin. Eng ko'p sentler topshirgan Xo'jaliyev Ahmadxon. Yeah, yeah, yeah.